futbol assotsiatsiyasi prezidenti Abdurahmon Shuhratbek Qushakbayevich ko'krak nishon bilan taqdirlanadi. Natijasidan to'g'ri bo'ladi. Endi bundan tashqari xabarlaring bor, biz mahallalarda sport ommaviyligini ta'minlash bo'yicha viloyat hokimining kubogida 3-4 marta juda katta turnir o'tkazdik. Shu natijasida Andijonda Andijon 2 degan komanda paydo bo'ldi. Bu komanda ham hozir mana respublikaning ravishda birinchi o'rinda 14 ta komandani bo'ldi. Plus o'yinlik bilan juda turgan hurmatli ustozlarimizni sizlar orqali butun O'zbekiston xalqini O'zbek futbolchilarini shaxsan o'zimi nomidan, Andijon viloyati xalqi nomidan samimiy tabriklashga ijozat bergansizlar. Bugungi yana bir marta aytayapman, o'zbek futbolini 110 yilligidan oz bo'lsa ham ko'p bo'lsa ko'rasizlar, Andijonga kelib shu futbolga, o'zbek futboliga katta hissa qo'shayotgan hurmatli ustozlarimizga, Andijonimiz haqiqiy andijonliklarni Sağcı puanlı sizler iştirakilerde kibir Rahmat. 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 Rahmat.